O'z yurtidan uchib o'zga bir yurtga qanotini qoqib bir qush keldi-da, shu manzilga kelib yashay boshladi. Zavqlanib sayrardi, baxti kuldi-da. Yashash davom etar kelgan joyida. Oq qoraning farqin ajratib oldi, hayotidan mamnun bo'lib yashardi. U aybdor bo'lib chorasiz qoldi. Iloji yo'q, yurtiga qaytishi kerak. Ko'rgan bilganini aytishi kerak. U qush bemor bo'ldi, xastadir yurak. Gar shamol bo'lmasa, tebranmas terak. Bir kuni ertalab bomdod vaqtida qush sayrar Xudoga nolishin aytib, oylab yillab topgan halol donini tashlab uchib ketdi yurtiga qaytib.